O yo'q, qanaqadir o'rmondan adashib qoldim. La'nati. Endi nima qilsam ekan? Hamma yer daraxt. Nima? Qanaqadir qishloq. Qani, borib ko'raylikchi, bugunchalik shu yerda tunab qolaman shekilli. Xo'p. Bu yerda nimalar bor ekan? Qishloqda nega hech kim yo'q? Qishloqlar ham yo'q, birorta fonar ham yoniq emas. Nima, ana u yerda deraza siniq. Borib ko'raylikchi. Xo'p, bu yerda kitob bor ekan. Kitobda nima yozilgan bo'lishi mumkin? Ko'raylikchi. Bu qishloq aholisi qirilib ketishgan. Agarda kimdir bu xatni o'qisa, tezda u yerdan qoching. Nimaga qochishim kerak? La'nati. Qanaqadir oyna sindimi? Nima bo'lganini tushunmay qoldim. Nima? Bu kim edi? Ё-моё, qoch! Ё-моё, bu kim edi? Tezda qochishimiz kerak. Qayerga qochishimiz kerak? Tezda, tezda, mayli, mana bu yerga qochib ketamiz. Uf. Endi nima qilaman? Oyog'im lat yedi, la'nati. Boyagi kim edi? What the fuck? Endi nima qilaman? Oyog'im sindi. Endi bu yerda qanday qilib chiqaman? Ё-моё, menda bitta ham blok yo'q. Hamma yer qorong'u. Nima qilaman endi? Osmon qop-qorong'u. Nima qilsam ekan? La'nati, oyog'im. Oyog'im. Ё-моё. Ortingga qara. Nima? Kim? Yo'q!